Endi qavatdan mushni qayta tanladim. Tanlab yeşildan ko'kka qarta rang versem bu ko'pinki holati chiqadi. Shundaqmi? Unda bo'lsa ma'ni tanladim. Hozir yeşildan ko'kka qarta. Basqan tarafimdan boshlab qayoqqa? Ostga qartatdi. Ya'ni basqan tarafimdan boshlab hozir sus yeşildan qiniq yeşilga almashtirdi. Ko'pinki holati chiqdi. Mening maqsadim bu ko'pinki holati chiqarmoqdi. Ko'pinki holati chiqdi. Chiqqandan keyin endi men buni mushu navbatdagi betninki tagligidan bir oz ko'p chiqqandek tuyg'uga keltirib qo'ymoqchi edim. Shundaqmi? Ozroq ko'p chiqsa demoqchi edim. Unda bo'lsa, yana mush qavatning ustida mausning o'ng knopkasini cheksam bo'ladi. Bu yerdagi tizimlikdan ya'ni chiqqani bassam bir tizimlik chiqdi, bu tizimlikdan tanlasam bo'ladi. Mush buyruqni tanlayman hozir. Ma'ning ustidan ma'ni tanlasam bo'ladi. Oson-ku men yerdan tanlasam. Yoki bo'lmasa qavatning ichidagi qavatning shaklidagi ma'ni tanlasam bo'ladi. Besbirmi. Basqandan keyin bu yerda bir qancha xil alayda unum bor. Alayda unum bor. Endi men mushu unumning ichidan ko'langa deganni beraman. Hozir ko'payib chiqqandek tuyg'u oqibatdan ko'tarilib chiqdi-ku bu. Ayrilib chiqdi. Biroq bu ko'langa sal cho'ngib ketdi. Bundoq cho'ngib ketsa, men ko'langininki cho'ng kichikligi deganni 2 ga tangshab qo'yman. 2 ga tangsam abiyoq 5 dan sal farq etdi. Shundaqmi? Kichiklashsam, cho'ngaytsam sal farq etadi ekan. 2 ga tangshab qo'yman. 2 ga tangshab qo'ysam, ko'langi bilan ma'u narsaning orlig'ida yana xili cho'ng bir qarrayim bo'lib qoldi. Nimishqa deganda ma ko'langa ayrim. Uqdingmi? Ma ko'langa ayrim narsa. Taq aytsanlar ostiga ayrim yotkilyotdi-ku, ko'langa ayrim narsa. Shunga ma ko'langininki orlig'ini belgilab beraman. Taq muvofiq miqdorda orliq qoldirib qo'ying. Bundaq bek cho'ng qo'yversam, ko'zamga sig'magan bo'lsa, muvofiq tangsanglar bo'ladi. Taraq qilib tangshab qo'yay. Xuddi bilinar-bilinmas ko'tarilib chiqdi, ha? Bilinar-bilinmas ko'tarilib chiqdi-ku mavu. Yoki bo'lmasa buni texmisal ko'tarilib chiqsin desek, bundaq qilib qo'ysak bo'ldi. Jazmlashtirdim. Endi ko'p chiqqan holatga keldi.